Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari va mehmonlari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi rolikimizda 54-razmerdagi ayol va qizlarimiz uchun oddiy trapetsiya ko'ylakni qanday bichilishini o'rganamiz. Materialim 3 metr shtabel, avvaldan yuvilgan, quritilgan va dazmollangan. Demak, ko'ylagimizni oldi tarafini bichishdan boshlaymiz. Materialimizni bo'yiga teng o'rtasidan ikkiga buklab olamiz. Eng avval umumiy uzunligimizni o'lchab, shu uzunlikka 5 cm chok haqi qo'shib olib, belgilab qo'yamiz. Materialimizni butun eni bo'ylab mana shu uzunlikni o'lchab belgilashimiz kerak, chunki materialimizni buklangan, ya'ni yopiq tarafidan oldi tarafimizni, pastki tarafdan esa orqa tarafimizni bitishimiz kerak. Endi yelka kengligimizni 2ga bo'lib 1 cm chok haq bilan 21 cm, bo'yin o'yinligimizning kengligiga 9 cm, yelkamizning qiyaligiga 3 cm o'lchab belgilab oldim. Belgimizdan 18 cm uzunlikda qiyalatib, bo'yin o'yindimizning chuqurligini o'lchadim. Yumaloq oldi o'yindi kerak menga, mana yarim o'y shaklida chizib oldim. Yelkadan ko'krak uzunligi 27 cm belgi qo'ydim. Xuddi mana shu belgidan ko'krak aylanamizni 4ga bo'lamiz va 2 cm chok haq beramiz. Bizda 30 cm hosil bo'ldi. 30 cm'ni o'lchab, shu kenglikka belgi qo'ydim. Endi yelkamizni 3 cm qiyalatgan joyimizdan qo'ltiq o'yindimizni uzunligini topib olamiz. Buning uchun bizga yelka kengligimizni 2ga bo'lib 2 cm qo'shishimiz kerak. 23 cm hosil bo'ldi. Endi mana shu 23 cm uzunlikka yarim o'y shaklini chizib, qo'ltiq o'yindimizni hosil qilib oldim. E'tibor bering, ko'ylagimizni yon tarafdagi kengligini chizmadim. Hozirgina chizib olgan chiziqlarimiz bo'ylab, ya'ni bo'yin o'yindimiz, yelka qiyaligimiz va qo'ltiq o'yindimizni kesib olamiz. Ya'ni sizlarga yana ham tushunarliroq va ko'rinarliroq bo'lishi uchun mana shunday qilib kesib olib ko'rsatishga qaror qildim. Ko'ylagimizni hozirgi men bichayotgan variantdagi bichilishi etak kengligini maksimum darajada keng bo'lishini xohlagan ayollarimiz uchun. Ya'ni materialni ekonom qilgan holda etagini kenggina qilib bichish mumkin bo'lgan variant. Bu tarafi mana ko'ylagimizni, ya'ni materialimizni ikkinchi tarafi umumiy uzunlikka chizib olgan chizig'imizni e'tibor bering. Mana shu chizig'imizdan boshlab, orqa tarafdagi yelka kengligimizni o'lchashni boshlaymiz. Oldi tarafimizda yelka kengligimiz 22 cm edi, orqada 23 cm qilib oldim. Bo'yin o'yindimizning kengligiga 10 cm o'lchadim. Chuqurligini 3-4 cm qilishingiz mumkin. Yelkani qiyaligini esa 3 cm qildim. Nima uchun kengliklarga qo'shib oldim? Chunki ko'ylagimizni mana shu joyda o'rtasiga chok tushyapti shu sababli. Yelkadan ko'krak uzunligini o'lchadim va mana shu joydan ko'krak aylanamizga ham oldiga nisbatan 1 cm ko'proq qilib o'lchab oldim. Ya'ni 31 cm. Belgi qo'yamiz. Yelkamizni qiyalatgan joyimizdan 23 cm uzunlikni o'lchaymiz. Ya'ni qo'ltiq o'yindimiz 23 cm'ga hosil bo'lgan edi. Oldi tarafga nisbatan orqa tarafda qo'ltiq o'yindini biroz sayozroq qilib o'yishimiz kerak. Ya'ni ichkariga kirib ketmagan qilib. Orqa tarafimizda ham xuddi oldidagidek qo'ltiq o'yindigacha kesib oldim.
E'tibor bering, yelkadan keyin mana kesishda mana bu chiziq bo'ylab davom etdim. Bu chizig'imiz oldi asos qismimizning etagi hisoblanadi. Diqqat bilan kuzating. Mana bunday qilib qo'ltiq o'yindidan bukladim va ikkinchi tarafdagi asos qismimizni qo'ltiq o'yindisigacha to'g'ri chiziq tortib olishimiz kerak. Hozir bu jarayonni ham ko'rsatib o'taman. Qo'ltiq o'yindimizni chekkasidan boshlab, ikkinchi tarafdagi qo'ltiq o'yindimizni chekkasiga santimetrli lentamizni mana shunday qilib tutashtiramiz va to'g'ri chiziq tortib olamiz. Endi shu chiziq bo'ylab kesganimizda bizda bor yo'g'i mana bu qo'ltiq o'yindidan chiqqan materialimiz qiyqindi bo'lib chiqadi xolos. Qolgan qismlarimiz etak kengligimizga qo'shilib ketadi. Bu juda ham ekonomli varianti. Va klientimiz xohlagandek etagi kengina ko'ylak hosil bo'ladi. Mana ikkinchi tarafdagi chizig'imizga e'tibor bering. Mana shunday qilib qo'ltiq o'yindini chekkasidan boshlab to etakkacha kengaytirib borishimiz mumkin. Mana shu joyini kessak, bu orqa tarafimizning etak kengligi hisoblanadi. Har ikkala asos qismlarimizni etagidan, ya'ni ochiq tarafidan osilish haqini kesib olib tashlashimiz mumkin. Menda umumiy hisobda 3 metr material bor edi. Bu materialdan men yangi uzun ko'ylak va lozim chiqardim. Xuddi shu fasondagi, ya'ni trapetsiya ko'ylak, lozim va yangi uzun chiqdi. Keling endi ko'ylagimizni ortgan materialidan lozim bichishni ko'rib chiqamiz. Materialimizni uzunni bo'ylab 4 ga buklab olamiz, ya'ni 4 qavat qilib buklaymiz. Lozim bitishda mana bu yuqori qismidan 5 cm rezinka uchun masofa tashlab chizib oldim. Beş santimetrlik chizig'imizdan keyin umumiy uzunligimizga 3 cm pastki qismidan buklov haqqini qo'shib belgilab chizib olamiz. Pastki tomonimizdan 22 cm lozimimizni uchini kengligini o'lchab belgi qo'yib qo'ydim. Mana bu joydan esa 30 cm uzunlikni o'lchadim. Eslatib o'taman, lozimimiz ovli, ya'ni xishtakli lozim. Mana bu joydagi 5 cm'lik rezinka uchun tashlagan joyimizni buklab, qatlab ko'rsatib qo'ydim. Endi chiziqlarimiz bo'ylab bemalol kesib chiqishimiz mumkin. Mana shu joygacha kesdik. Mana bu joydan chiqqan burchak materialimizni xishtak sifatida lozimimizni kengaytirishda foydalanishimiz mumkin. Ko'ylagimiz uchun yeng bitishni boshlaymiz. Buning uchun materialimizni mana shunday qilib 2 qavat qilib buklab oldim. Kengligini 23 cm qilib buklashimiz kerak. Bu kenglik qo'ltiq o'yindimizning chuqurligidan kelib chiqadi. Ya'ni qo'ltiq o'yindimizni necha cm qilsak, shu cm kenglikda materialimizni buklab yeng bitishimiz kerak. Umumiy uzunligimizga 3 cm buklov haqqini qo'shib oldim. Buklangan tarafdan 3 cm o'lchadim va 3dan keyin yana o'sha qo'ltiq o'yindimizning uzunligini o'lchadim. 23 cm. 23 ni o'rtasiga belgi qo'yib qo'ydim. Mana bu joyda yengimizning uzunligini tekshirib ko'rdim. Yengimizni mana shu joydagi kengligini 16 cm qildim, chunki yengimizning uchi rezinkali. 16 cm bilan 23 cm'lik chiziqlarimizni tutashtirdim. Mana bu joydagi qo'ltiq o'yindiga chizgan 23 cm'imizni ozgina to'lqin simon qilib chizib oldim va kesdim. Yengimizni o'rtasiga belgi qo'ydim. Oldi tomoni deb belgilagan tarafimizdan, ya'ni ozgina mana shu joydan kesib tashladim. Chunki ko'ylagimizga mana shu taraf tikilganda, ya'ni yeng qo'shib tikilganda mana shu joyini kesib tashlamasak, ko'ylagimizning oldi tarafi biroz bo'rtib chiqib qolishi mumkin. Shu sababli kesib tashlashimiz kerak. Ana endi ortib qolgan materiallarimizdan ko'ylagimizni orqa va oldi taraflari uchun aptachka kesib olamiz.
Aptachkalarni bitishda ko'ylagimizni orqa va oldi taraflardan chiqqan bo'yin o'yindimizdagi qiqindilardan foydalanaman. Ya'ni oldi tarafni qanday bichganimni ko'rdingiz. Orqa tarafda ham shu orqa o'yindidan chiqqan mana shu qiqindidan foydalandim. Qani o'rtasida chok borligi uchun mana bu aptachkamizni kesishda bo'yin o'yindimizni biroz 1 cm u tarafga siljitib kesishimiz kerak. Ya'ni keng bo'lib qolmasligi uchun. Qizlar, ko'ylagimizni hamma detallarini bichib nihoyasiga yetkazdik. O'ylaymanki, ba'zi savollaringizga javob oldingiz. Roligimiz foydali bo'lgan bo'lsa, sizlardan like, chiroyli kommentariyalarni kutib qolaman. Kelasi roliklargacha xayrlashaman.